Do'stbek. Do'stim. Fonar yoqib turing. Mana shu yerdayam ko'rib turdim. Haqiqiy. Do'stim, sen ekansan. Videolaringga layk bosib turdim. Do'stbek. Jannatim. Qachon kelasiz siz ham, do'stim? Siz hammamiz kelyapmiz, do'stim. Yo'q. Men yoqda yo'q ekan deb ayt. Men yo'q ekan deb ayt. Qattaligini bilishar ekan. Yana olib kiribsiz. Olimpiada chempionlari kelgandaqa sizni Sen ota nima mani o'ldiraverasan sen, ne biladi? Boshqa alohida. O'ldirishdan mani. Alipana kirib. Seni tirigingdan o'liging qimmat ekan. O'ldi degandim, 1 million odam ko'rdi. Men do'stimga bitta video qo'yib qo'yib bilaman. Men chiqdim, mana shu holatda mana. Haqiqiy. Do'stlar, assalomu alaykum, do'stlar. Meni mana shu TikTokda eng yaqin ulug' shaman ustozim Sikar amaki Sardor Ganisdir, haqiqiy do'stim ekan. Men videolarga yig'ilib Qamoqxonani darchalaridan layk bosdim. Ortda qolgan rozi bo'lsin. Nurbek, Hoji, Aziz, hammanglar jigarimsizlar. Qolganlarni kimdirlar orqalaringdan gapirdi, kimdirlar senlarga fitna qildi. Hammasiga qo'tog'ingni ko'ndalang qo'yib qo'y. Biz Amir Temur avlodidanmiz. Biz sikang'ishlarmiz. Bo'ldi, zadni yo'q, tamom. Joning sog' bo'lsin. Senga rahmat, senga katta rahmat. Haqiqiy inson bo'lib, Gapimni eshitinglar. Birinchi reys bilan yerda oldimga ko'karmasang, ko'zimga ko'rinma, cho'lingim, sog' bo'l. Qarzimizni olaylik. Darshini keldim. Yo'q, sikdi-yu.